هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهور. Sure Cin tefsiri 1. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüveni dehtanlağa İbn Kesir Rahimullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Sure Cin 1. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sure Cin Mekke'de nazil bo'lgan 28 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Nihayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kavminge aytgin ki bir qancha nafar jinning menden Qur'on tinglab iymon etganligi menga vahiy qilindi. Ular qavmiga qaytib borgandan keyin aytdi: Biz to'g'ri yo'lga boshlaydigan ajoyib Qur'onni haqiqatan angladik. Uningga iymon etdik. Rabbimizga hech kimni shirik keltirmaymiz. Rabbimizning azamati kattadir. Xotini ve balası yoktur. Bizning aramizdagi ahmaq, ya'ni iblis Allah'a ve onun kattılıqıga nalayiq sözlerini qildi. Biz insanlar ve cinlar Allah'a yalğanını çaplamaydı deb o'ylagan edik. İnsanlardan bazı kişiler cinlardan bo'lgan bazı kişilerge seg'inatdi. Şunun bilen cinlar teximi tekabburlashib ketdi. Ular yani insanın kuffarları sizlarga o'xshash Allah hiç adamni o'lgandan keyin terildirmaydi deb gumon qildi. Jinlarning Qur'onni tanishganligi ve onunğa iymon keltirganligi to'g'risida. Allah Teala Peygamberi Muhammed aleyhisselamni qavmiga jinlarning Qur'onni tanishganligini, onunğa iymon keltirganligini, uni tasdiqlaganligini ve onunğa bo'ysunganligini xabar qilishga buyurib, onunğa mundaq deydi: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, qavminga aytqin ki bir qancha nafar jinning menden Qur'on tinglab iymon etganligi menga vahiy qilindi. Ular qavmiga qaytib borgandan keyin aytdi: Biz to'g'ri yo'lga boshlaydigan ajoyib Qur'onni haqiqatan angladik. Ya'ni nijotga boshlaydigan ajoyib Qur'onni angladik. Uningga iymon etdik. Rabbimizga hech kimni shirik keltirmaymiz. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, öz vaqtida bir turkum jinlarni sana Qur'on tinglashga avatdik. Bu vaqtda rivoyat qilingan hadislarni biz yuqorida bayon qilib o'tdik. Shunga uni qayta takrorlamaymiz. Rabbimizning azamati kattadir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning bu ayet haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi: Allah'ның işi, emri ve kudreti kattadır. Zahak ibn Abbas'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi: Allah Teala'nın kudreti ve insanlığa ata qilgan ne'mati kattadır. Mujahid ve Ekrime mundaq deydi: Rabbimizning büyüklüğü kattadır. Qatada mundaq deydi: Allah'ның büyüklüğü, azamati ve emri kattadır. Suddi mundaq deydi: Rabbimizning emri kattadır.
Abu Darda, Mujahid ve İbn Cüreyj qatorliqlar mundaq deydi. Rabbimizni yod etish kattadir. Jinlarning Allohning xotini va bolalari bo'lishdan pok ekanligini iqro qilishi to'g'risida. Xotini va bolasi yo'qdir. Ya'ni Alloh xotin elishdan va bola tutishdan pokdir. Jinlar musulmon bo'lgan va Qur'onga iymon etgan chaqda g'olib va buyuk Rabbini xotin va bola tutishdan pok deb e'tiqod qildi. Ondan mundaq dedi: Bizning oramizdagi ahmaq, ya'ni iblis Allohga va uning kattaligiga naloyiq so'zlarni qildi. Bu oyatdagi bizning oramizdagi ahmaq degan so'zdan Allohning xotini yoki bolasi bor deb qaraydigan har qanday bir ahmaq maxluqning ko'z tutilishi ehtimolga yaqindir. Shunga ular bizning oramizdagi ahmaq islomni qabul qilishdan ilgari, ya'ni iblis Allohga va uning kattaligiga naloyiq so'zlarni qildi, ya'ni botil va yolg'on so'zlarni qildi deyishdi. Biz insonlar va jinlar Allohga yolg'onni chaplamaydi deb o'ylagan edik. Ya'ni biz insonlar bilan jinlar Alloh taologa xotin va bola nisbat berib, Alloh taologa yolg'onni chaplashda birlashib oladi deb o'ylamaydik. Biz bu Qur'onni anglagan va uningga iymon etgandan keyin ularning bu vaqtda Allohga yolg'onni chaplaganligini bildik. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. İnsanlarning jinlarga sig'inib, ulardan panoh tilaydiganligi uchun jinlarning haddidan eshib oldiganligi to'g'risida. İnsanlardan ba'zi kishilar jinlardan bo'lgan ba'zi kishilarga sig'inatdi. Shuning bilan jinlar texmi takabburlashib ketdi. Ya'ni biz o'zimizni insonlarga qaraganda yaxshi deb qaraydik. Chunki insonlar biror vodiga yoki qo'rqinchli makonga tushgan qilsa, shu joyning kattasi bo'lgan jinga sig'inib, o'zlariga u jinning biror yomonlik yetkazib qo'yishidan panoh tilaydi. Shundaqla ularning biri dushman zaminida biror cho'ng odamning kapolatiga va himoyasiga kirsa, jiniga sig'inib, o'ziga yomonlik yetib kelishdan panoh tilaydi. İnsanlarning qo'rqib o'zlaridan panoh tilganligini ko'rgan jinlar texmi haddidan eshib insonlarni texmi qo'rqitadi. Shunda qilib insonlar jinlardan qattiq qo'rqadigan va ularga sig'inib o'zlariga ulardan panoh tilaydigan holat shakllandi. Shuning bilan jinlar texmi takabburlashib ketdi. Bu oyat haqida Qatada mundaq deydi: Ya'ni jinlar takabburlashib insonlarni qo'rqitishda texmi haddidan eshib ketdi. Savri Mansurdan İbrahimning mushuningga o'xshash deganligini rivoyat qildi. Suddi mundaq deydi: Biror odam oilasidan safarga chiqib, biror o'ringa kelib tushgan qilsa, men bu vodining jinlardan bo'lgan xo'jayiniga sig'inib, uning menga yoki mol mulkimga yoki bola chaqamga yoki mol chorvalarimga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan panoh tilayman deydi. Qatada mundaq deydi: İnson Allohni qo'yib jinlardan panoh tilgan chaqda jinlar insonga aziyat yetkazishda texim haddidan eshib ketadi. İbn Abu Hatem Ekrimaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Jinlar insonlardan xuddi insonlar jinlardan qo'rqqandek yoki uningdanmi qattiqroq qo'rqadi. İnsanlar biror vodiga tushsa, jinlar insonlarning xo'jayini kepti, biz bu vodining egillarining xo'jayiniga sig'inib, ulardan bizga yomonlik yetib kelishdan panoh tilaymiz deyishib, u vodini tashlab qochadi. Keyincha jinlar insonlarning bizdan xuddi biz ulardan qo'rqqandek qo'rqadiganligini ko'ryapmizg'u deyishib, insonlarga yaqinlashishga boshladi. Natijada ular
insonlarga chiqilib, ularni ezib qoladigan, saran qilib qo'ydigan bo'lib qoldi. Bu Alloh taolaning insonlardan ba'zi kishilar jinlardan bo'lgan ba'zi kishilarga sig'inatdi. Shuning bilan jinlar texmi takabburlashib ketdi degan oyatida ifodalandi. Ular, ya'ni insonning kuffarlari sizlarga o'xshash Allah hech odamni o'lgandan keyin terildirmaydi deb gumon qildi. Bu oyatni Kalbi va Ibn Jarir, ya'ni insonning kuffarlari sizlarga o'xshash Allah buningdan keyin hargiz payg'ambar avatmaydi deb gumon qildi deganlik bo'ladi deb tafsir qilgan. Jinlar aytdi: biz osmon ahlining so'zlarini tinglash uchun osmonga chiqishni tiladik. Osmonning kuchlik muhofazachilar, ya'ni farishtalar bilan va ko'ydirguchi yulduzlar bilan to'lib ketganligini bayqadik. Biz hamisha o'g'irliqchi tinglash uchun osmonning o'ltirishga bo'ladigan joylarda o'ltiratdik. Kimiki hamda o'g'irliqchi anglashga urinadigan, uni kuzatib turgan ko'ydirguchi yulduzlarni bayqaydi. Biz jinlar jamoasi zimindikilarga yomonlik iroda qilindimi yoki Rabbi ularga yaxshilik iroda qildimi bilmaymiz. Payg'ambar alayhissalom avatilishdan ilgari jinlarning osmon xabarlarini o'g'irlaydiganligi, Payg'ambar alayhissalom avatilgandan keyin ularning ko'ydirguchi yulduzlar bilan etib tushirildiganligi to'g'risida. Allah Teala bu ayetlarda o'zining elchisi Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatgan va uning Qur'onni nozil qilgan chog'dagi jinlarning ahvolidan xabar berdi. Allah Teala Qur'onni vahiy qilishdan ilgari jinlarning og'ziga yetib kelishdan qattiq qo'g'didi. Osmon va uning butun atrofi kuchlik muhofazachi farishtalar bilan to'lib ketgan va qattiq qo'g'dalgan edi. Şeytanlar Qur'ondan biror narsani o'g'irliqchi anglab olib, uni koinlarga yetkazib berib, shuning bilan haq so'z yolg'on so'zga aralashib ketib, kimning rostchil ekanligini bilgili bo'lmaydigan holat shakllanib qolmaslik uchun ular buningdan ilgari o'ltiradigan osmondagi o'rinlaridan qo'g'landi. Mana bu Alloh taolaning insonlarga qilgan mehr shafqatidir va ularga qilgan marhamatidir. Shundaqla ulug' kitobi Qur'oni Karimni qo'g'daganligidir. Shunga jinlar mundaq dedi. Jinlar aytdi: biz osmon ahlining so'zlarini tinglash uchun osmonga chiqishni tiladik. Osmonning kuchlik muhofazachilar, ya'ni farishtalar bilan va ko'ydirguchi yulduzlar bilan to'lib ketganligini bayqadik. Biz hamisha o'g'irliqchi tinglash uchun osmonning o'ltirishga bo'ladigan joylarda o'ltiratdik. Kimiki endi o'g'irliqchi anglashga urinadigan, uni kuzatib turgan ko'ydirguchi yulduzlarni bayqaydi. Ya'ni bugun kimiki osmon xabarlarini o'g'irliqchi anglamoqchi bo'lsa, uni kuzatib turadigan ko'ydirguchi yulduz bayqib oladi-da, u bir qadammi ilgarilay qoladi. Yulduz uni halok qilib tashlaydi. Biz jinlar jamoasi zimindikilarga yomonlik iroda qilindimi yoki Rabbi ularga yaxshilik iroda qildimi bilmaymiz. Ya'ni biz osmonda yuz bergan bu ishning nima ekanligini bilmaymiz. Bu jinlarning so'z iborasida adablik usulini qo'llanganligining ifodasidir. Chunki ular yomonlikni muayyan bir qilg'ichiga tava qilmadi. Yaxshilikni bo'lsa g'olib va buyuk Allohga mansub qildi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Imom Muslim payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yomonlik sana mansub emas. Yulduzlar buningdan ilgarimi etilatdi, lekin ko'p etilmay arlab etilatdi. Bu haqda Ibn Abbas mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Bir kuni biz payg'ambar alayhisalom bilan birga o'ltiratdik. To'satdan bir tal yulduz etilib atrof yorib ketdi. Payg'ambar alayhisalom
Muşundaq ahvalda nima deytdinglar dedi. Biz katta bir odam dunyoga keldi, katta bir odam dunyodan ketdi deytdik dedi. Dedik. Payg'ambar alayhissalom ish hargiz undaq emas, lekin Alloh taolo osmonda biror ishga hukm chiqarsa degan hadisni oxirigacha bayon qildi. Bu hadisning to'liq tekstini sura Sabada bayon qilib o'tdik. Mana bu jinlarning nima ish yuz berganligining sababini tepib chiqishiga turtki bo'lgan ishdir. Shunda qilib ular zaminning sharq va g'arblariga yurib ketishdi. Oxiri ular Payg'ambar alayhissalomni sahobalar bilan namozda qiroat qilayotgan holatda uchratdi. Shuning bilan ular osmonning Qur'onning sabab bilan qo'g'dalganligini bilishdi. Ulardan bir qismi darhol iymon etdi. Qolgan bir qismi bo'lsa takabburlik qilgan peti qiliverdi. Bu ahvolni sura Ahqofdagi Alloh taolaning ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z vaqtida bir turkum jinlarni sana Qur'on tinglashga avatdiq degan oyatining tafsirida bayon qilingan İbn Abbas'tan qilingan hadisda bayon qilib o'tdik. Osmonda yulduzlarning ko'payib ketishi va uning etilishi qatorliq ishlar yuz berganda bu ish insonlar va jinlarni haqiqatan qattiq qo'rqitib o'tdi. Ular endişe ve sarosimiga tushib, olam xarob bo'lishga qarab yuzlandi deb o'ylagan edi. Bu vaqtda Suddi mundaq deydi: Osmonga faqat zaminga biror payg'ambar avatilganda yoki Allohning dini g'alaba qilganda qattiq qo'g'dilatdi. Muhammad alayhissalom payg'ambar qilib avatilishdan ilgari shaytonlar osmondagilarning so'zlarini anglash uchun dunyo osmoniga chiqib o'ltirg'ili bo'lg'idek o'rinlarda o'ltiratdi. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatgandan keyin bir kechasi shaytonlar ko'ydirguchi yulduzlar bilan etib tashlandi. Toifliklar osmonda yinayotgan kuchli o'tni va yulduzlarning har tarafga itilayotganligini ko'rib qattiq qo'rqib ketishdi va osmon ahli halok bo'ldi deyishdi. Shuning bilan ular qullarini ozod qilishga, chorva mollarini qo'yib etishga boshladi. Abdu Yalayl ibn Amr degan odam ularga: "Ey toifliklar, sizlarga voy! Mol mulkinglarni ching tutinglar. Yulduzlarning o'z o'rinlariga qaranglar. Agar u yulduzlarni o'z o'rnida turgan holatda ko'rsanglar, osmon ahli halok bo'lmagan bo'ladi. Bu ish faqat Muhammadning sababidan yuz beryapti. Agar sizlar yulduzlarning o'z o'rinlariga qarab ularni ko'rolmasanglar, osmon ahli halok bo'lgan bo'ladi." Ular yulduzning o'rinlariga qarab ularni o'z o'rinlarida ko'rdi. Shuning bilan ular mol mulkini o'z qo'llarida tutdi. Shu kechida shaytonlarmu qattiq qo'rqib ketishdi va iblisning qishig'i kelishib o'zlariga yuz bergan bu ishni ularga so'zlab berdi. İblis ularga zaminning har rayonidan bir changaldan to'pi ilib kelinglar. Men uni purab baqay dedi. Ular to'pini ilib keldi. İblis to'pini purgandan keyin sizlarning Makkadagi bir do'stinglarning sababidan shunday ishlar bo'pti dedi. Ondan u nasabilik 7 nafar jinni Makkaga avatdi. Ular Makkaga kelib Payg'ambar alayhissalomning haram masjidida namozda Qur'on o'qiyotganligini ko'rdi. Bu jinlar Qur'onga qattiq qiziqib Payg'ambar alayhissalomga yaqinlashdi. Hatto ular qistilishib Payg'ambar alayhissalomga aziyat yetkazib qo'yishga tasli qoldi. Ondan ular islomga kirdi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ishini Payg'ambar alayhissalomga yetkazib oyat nozil qildi. La ilaha illalloh Muhammadar Rasululloh. Alhamdulillah. Yuqorida sura Jin tafsiridan 10-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qatamliq o'qishimizda davomlashtiramiz inshaalloh.
Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.